Ey aziz yurttaşlar, hem de kanalımız obunachilari. Hafta kuniga bugun seyshanba, 6 aprel. Sizlarga ko'chat novvoslarni, ko'chat xunazinchalarni va katta novvoslarni videoga olib ko'rsatishga harakat qilamiz. Videomizda kichkina ko'chat novvoschalar va xunazinchalar, katta novvoslar ham bor. Iloji boricha telefon nomerlarini yozib qo'ydik. Kimga qanday novvoslar, xunajinlar kerak bo'lsa, bemalol aloqaga chiqishinglar mumkin. Xo'p, sizlarga nimalar narxlari kerak bo'lsa, o'z fikringizni kommentariyaga yozib qo'yinglar. Keyingi videolarimizda sizlar so'ragan narsalarni videoga olib chiqarishga harakat qilamiz. Kanalimizga obuna bo'lmaganlar, obuna bo'lib qo'yishinglarni so'rab qo'yamiz. Boshqa chetdan kirib ko'ryapsizlar-da va obuna bo'lmasdan chiqib ketyapsizlar kanalimizdan. Shuning uchun iltimos qilamiz, kanalimizga obuna bo'lib bizni qo'llab-quvvatlab turinglar. Aziz yurtdoshlar, biz sizlar uchun ishlayapmiz. Qayerga bo'lsa ham boryapmiz, qo'limizdan kelgancha chiroyli qilib videoga olishga harakat qilyapmiz. Albatta, videomizni xato kamchiliklari ko'p. Shuning uchun sizlardan uzr so'rayman. Xato kamchiliklarni ofitsiyaga yozib qo'ysanglar, keyingi videolarimizda xato kamchiliklarsiz video tayyorlashga harakat qilaman. Sizlarga nimalar kerak bo'lsa, o'z fikringizni yozib qo'yinglar. Keyingi videolarimizda sizlar so'ragan narsalarni videoga olib, kengroq qilib yoritib berishga harakat qilaman. Qani bo'lmasa, videomizni boshladik. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, aziz yurtdoshlar, kanalimiz obunachilari, bizni qo'llab-quvvatlashda davom etinglar. Mana aziz yurtdoshlar, navbatdagi xunazinchalarimiz, xunazin bozoriga yetib oldik. Narxlari nechi puldan? 37, 36, 32. 37, 36, 32. Buradan narx aytishyapti. Yoshi qanaqa bularda? Yoshi 1 yashar. 1 yashar? 1 yashar 1 yasharga to'lmagan. Shunaqa ekan. 7 oylik 1 yashar 1 yasharga to'lmagan. Shunaqa go'zakchalar ekan. Odam ko'pligi uchun atroflarini ko'rsatishga qiyin bo'lyapti. Videomiz xatolari uchun sizlardan uzr so'rab qo'yamiz. Iloji boricha chiroyliroq qilib ko'rsatishga harakat qilyapmiz. Hop, bunimiz bo'yi yerdan 1 metr keladi. Bunimizki 1,10. Bunimizki 1,15, 1,20 atrofida. 97'li 583 52 95. Qiziqqanlar bo'lsa, aloqaga chiqishlar mumkin shu kabi xunazin olmoqchi bo'lgan akalar. Mana aziz yurtdoshlar. Ko'chat bo'zaysizlar, ko'rib turibsizlar. Oz bo'zala ovli. Nech puldan bular aka? Bahosi. Bahosi nech puldan? Bahosi. 3 milliondan kam bor. Bozor so'radimi? So'ramadi. Olmayapti. Necha oylik, necha oylik bular? 6 oylik. 6 oylik bo'zakchalar 3 milliondan kami bor ekan mana. Buni so'ramayapti deb qo'ying. Buni so'ramayapti, xaridor yo'q. Yo'q, bular xaridor ko'p bo'lishi kerak-ku. Yo'q. Olmayapti. Ko'chat bo'zakchalar mana. Ko'chat ham bo'lam. Ko'chat yo'q. Yosh bo'zakchalarda. Qanday bo'ladi ko'chat? Ha. Ko'rib turibsizlar. Chiroyli bo'zakchalar. Mana ko'rib turibsizlar, bo'zagimiz yerdan 1,5 1,10 atrofida bo'ylari. Ko'rib turibsizlar. Navbatdagi bo'zakchalarimiz ko'rsatib o'tsak. Bu yerda 2 ta ekan. Nech puldan deyapsiz? 4 milliondan 8 million baho aytyapsiz. Bozor so'radimi? Nech pul qilishdi? 71. 71? Ikkovini 71 so'rabdi. Yoshlari qanaqa bularni? Bo'zaklari bo'lib. 5-6 oylik bo'zaklari? 5-6 oylik bo'zaklar ekan mana. Mana aziz yurtdoshlar, navbatdagi bo'zaklarimiz. Aka, bunisiga nech pul deyapsiz? 4,5 kami bor ekan. Narigisigachi? 5 million kami bor ekan. Bozor so'radimi? Nech pul qilishdi? 8,42. 38,42 so'rabdi. Necha oylik endi bu bo'zakchalar? 8 oylik. Buni 1 yasharga borib qolgan, buni 8 oylik deyapti.
Mana ko'rib turibsizlar. Novostalar. Telefon. Mana ko'rib turibsizlar. Bunimiz 16-inchi ekan. Nech pul deyapsiz bunga? Bunga 3 million deyapsiz. 3 million? 3 million kamon bor ekan. Bozorimiz so'radimi? 33 kun ishdi. Bozor 33 deysizmi? Nech pul dediz? Yo, hozir kechki bozor bo'lib qoldi. Ha. Ertaman 33 ham qildi-da. Ha, ha, ha. Seyora bor, shadana bor. Necha oylik bu endi? 1 yashar bo'ldi. 1 yashar bo'ldi-da. 1 yashar bo'libdi, mana ko'rib turibsizlar. Mana yurtdoshlar ko'chat novostalar. Ko'rib turibsizlar, yerdan bo'yi 1.5, 1.10 atrofida. Aka narx nech pul ekan buni? 42 million. Bozorimiz 42 so'rayapti, narigisi nech pul? 4 million kami bor ekan. Necha oylik bunisi? 5-6 oylik. 5-6 oylik bor ekan, unisi sal bundan yoshroq. 4 oy 5 oylik narigisi bunimiz 5-6 oylik ekan mana. Ko'rib turibsizlar. Tim qora bo'zakchalar ekan mana. 42 so'rayapti bozor. Mana aziz yurtdoshlar. Simental parodadan. Yosh bo'zakchalar ko'rsatib o'tsak. Buni azimmi bular? 3tasi novoz, 5tasi. 3tasi novoz, 5tasi xunazin ekan mana ko'rib turibsizlar. Necha oylik bular? 2 oylik bo'zakchalar ekan. Novozlariga necha puldan deyapsizlar, xunazinlariga necha puldan deyapsiz? 7.5 milliondan narx aytyapti. 7.5 milliondan kami bor, bozor so'radimi? Necha pul qilishdi? 100 mingdan kam 6 milliondan. 100 ming kam 6 milliondan so'rayapti. Simental yosh bo'zakchalar, novosi ham, unasini ham bor ekan mana. Qo'ylari yerdan 1 metr 1 metr atrofida mana. Yo'q, bitta 1 minut kimdan ketvorgan? Ko'rib turibsizlar. Simental zotli mana yosh novosi ham bor, unasini ham bor ekan. Aytvorasiz-a? 90 birlik. Birlik. 115. 115 89 29. 89 29. Qiziqqanlar bo'lsa, bemalol aloqaga chiqib gaplashishingiz mumkin. Novosi ham, xunazini ham bor ekan. Uyda yana bormi sotiladigan mollar? Bor, bor. Qanaqalari bor edi? Semental, galishtin. Semental, galishtin kattalari mi yoki kichiklari, mahnaqa bo'zakchalari mi? Yo, bo'zaklari qolmadi, mana shu oxirgisi. Bo'zaklar shu oxirgisi, ular katta enalari, enalaridan bor ekan mana. Aloqaga chiqishlar mumkin, Telegram, Telegramlar bor ekan hozirgi nomerda. Mana rasmini so'rasanglar tashlab beradi. Semental galishtin mollardan bor ekan enalari. Mana yurtdoshlar navbatdagi novostalarimiz. Aziz yurtdoshlar, 62 ga boribdi bahosi. Bozorimiz so'rabdi. Mana kallalarini ko'rsatib qo'ysak. Mana aziz yurtdoshlar. Hop, bo'ylari taxminan yerdan 1.10 atrofida bor ekan. 42 ga bordi deyapti akamiz. Mana aziz yurtdoshlar, navbatdagi novostalarimiz. Simental parodadan. Ko'rib turibsizlar, to'qol variantlaridan ekan. Odam ko'pligi uchun. Alisher opa ko'rsatdi. Mana ko'rib turibsizlar, birinchi atroflar bilan tanishtirib qo'yamizda. Keyin narxlarini so'rab o'tamiz. Ertalabki bozorimiz mana. Simental parodadan. Bo'ylari yerdan taxminan 1.35 atrofida. 12 milliondan narx aytyapti ekan mana. 9dan 8.5 dan 9dan so'rashyapti ekan mana. Ko'rib turibsizlar. 12 dan kam bor ekan.
Yaşı kanı kavlardı? Yaşı 8 aylı 10 aylı bözeyler bunlar. 8 aylı 10 aylı bözeyseler hege bana. Dikkat edin kiremden ilk çıkardım. Bu oldu kol. Masa atı çekili gel. Yine 50'de bağlıydı. Yine üyüde 50'de borakken telefon numarlarını kaldıramız. Ay torası mı telefon numarızı? 91-282-92-62 Kızık Allah olsa beyim alol. Alakaya çıkışıyla mümkün bana. Şu süngerin avaz bakmaksa gela. Başım. Üyelerde yine borakken doğalısı dastafkelerini kılıçlı bir adam. Mən az toxtarın əmətdəyik. Bizə salam. Rastiski Oqbaş parodasından neç puldan yazdılar indi? 7.5 kəmi var. 7.5-dan kəmi var. Hamısını olsa gəlişdirib verərsiz. Hamısını olsa gəlişdirib verirlər. Neçə aylı bunlar? 7 aylı. 7 aylı bözəkçələr ekan. Aka telefon numarangizni aytib yuborasiz. 99li. 320 7106. Qiziqqanlar bo'lsa, aloqaga chiqishingizlar mumkin. Mana bu singari bo'zachchalarni. Ana kallalarini ham. Uyda bundan kattalari ham bor-a? Uyda mana bundan kattalari ham bor ekan. Zoti bosq. Baqilganlar. Zoti boshqalari ham bormi yo faqat mashindanmi? Qirg'izmonlar ham bor. Qirg'izmonlar ham bor ekan. Bemalol aloqaga chiqishingizlar mumkin. Telegramlar bor aka. Telegramdan aloqaga chiqsanglar, rasmlarini, videolarini tashlaydi. Nazillar bor ekan, chorni piyoslar deganlaridan. Hammasidan bor ekan. 30 litr, 40 litr sut beradiganlardan bor ekan. Qiziqqanlar bo'lsa, aloqaga chiqib gaplashishlar mumkin. Manzil Asaka. Mana aziz do'stlar, katta novvoslarimizni ham bir ko'rsatib qo'ysak. Mana baqishga tayyor novvoslar. Bunisini bo'yi taxminan yerdan 1.55, 1.50 atrofi degan. Bunisi ham pastda shunaqa bir xil. Ol taraflardan. Aka bularga nech puldan deyapsizlar? Beryapmiz 14'dan. 14'dan kam bor a? Bozor so'radimi? Nech pul qilishdi? 12. 14'dan deyapti, mana 12 milliondan so'rashibdi bozorimiz. Yoshi qanaqa bulardagi? Hali yoshiga to'lmagan ekan. Mana ko'rib turibsizlar. Gallan parodadan. O't yemaganda mehr yegan. Mehr. Faqat mehrda katta bo'lgan-a. Faqat mehrda katta bo'lgan. Uyda yana bormakan mollar sotlik. Telefon nomerlar qoldirsak bo'lami? Aytib yuborasiz. Birli. 105 50 11. Qiziqqanlar bo'lsa, aloqaga chiqishaversin-a bemalol. Uyda yana bor ekan, Serob aka. Va mehrda katta bo'lgan mollar mana. Xohlasa, qiziqqanlar bemalol aloqaga chiqib bog'lanishlar mumkin. Uyda qanaqalari bor aka? Xuddi mashinadan. Mashinalardan bor-a? Xuddi mashinalardan bo'y basti, sorti ham shulardan bor ekan. Yeb ichishi ham yo'q joyida. Yuvoshliklari ham yo'q mana. Shu gavdasiga yuvosh esli mollardan. Qiziqqanlar bo'lsa, bemalol aloqaga chiqib gaplashishlar mumkin. Arzonroq qilib berasizlar aka, xudo xolasa. Aka, bular serilar sotilganlar bo'ldimi? Birontas nech puldan? Shu bozordan sotdi. Nech puldan sotdinglar? 14'dan. Jon bozori yengilroq so'rab qo'yayapti. Ha, bu yerda. Ha. Eshik qayda aka? Qo'qonda. Qo'qonda-ya? Qo'qonda ekan mana. Ana aziz do'stlar, navbatdagi novvoschamiz, novvosimizni ko'rsatib o'tsak. O'zimiz Zaydar Barodadan. Nech pul deyapsiz aka? 13 million kami bor ekan. Bozor so'ramadim aka, nech pul qilishdi? 12 million 300 ming so'rabdi mana bozorimiz. Yoshi qanaqa aka buni? Yoshi? 2 yasharlik novvosch ekan mana.
Ayet varası mı? 99'lik. 914. 39. 59, 39 ismi? 49-39 agar mana qiziqqanlar bo'lsa, bemalol aloqaga chiqib, bog'lanishlar mumkin. Shu kabi novoslar kimga kerak bo'lsa, uyida yana bor agar.